Barin inqilobi yuz berganligining 32 yillik munosabati bilan Istanbulda shehidlarimizga duo qilish va iftor temasida Barin shehidlarini xotirlash faoliyati o'tkazildi. Bu faoliyat Dunyo Uyg'ur qurultiyi va Dunyo Uyg'ur qurultiyi vaqtisi tarafidan uyushtirilgan bo'lib, murosimga Turkiyada faoliyat olib berayotgan Uyg'ur tashkilotlarining mas'ullari, jamoat arboblari va oqsoqollardan sirt Turkiyadagi siyosiy partiyalarning Istanbulda turishliq rahbarlari ishtirok qildi. Bundan 32 yil ilgari, ya'ni 1990-yili Ramazon oyida Xitoy askarlari Qashqarga yaqin Oqtu noyasining Barin yesida cho'ng bir qatliam olib borgan edi. Ma'lum bo'lishicha, 29 mart kuni Xitoyning Arab Birlashma Xalifaligida turishliq elchixonasi bilan Uyg'ur avtonom rayonida xalqi hukumati birlashib, atalmish Xinjiang yaxshi joy temasidagi sinliq to'g'ri yig'ini ochgan. Bu yig'inda Arab Birlashma Xalifaligining Xitoyda turishliq bosh elchisi Ali Abid Zahiri so'z qilib, Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan bostirish siyosatini oqlagan. Yuqorqi bu sin yig'inida yana Uyg'ur avtonom rayonining raisi Erkin Tunyaz, Xitoyning Arab Birlashma Xalifaligida turishliq bosh elchisi Nijan qatorliqlar so'z qilgan. Xitoy doiralari garchi Wuhan virusiga qarshi yuqumlanuvchilarni nolga tushirish siyosati yurgizayotgan bo'lsa-mu, lekin ko'zlagan unumga erisholmadi. Yaqindan buyon Xitoydagi eng chong shahar Shanxayda Omikron manbalik yuqumlanuvchilarning ko'payishi bilan Xitoyning har qaysi o'lkalaridan minglagan sayyoh xodimlari Shanxayga avatilgan. Yevropa İttifaqı Statistika İdarəsinin doklatiga qaraganda, Yevropa İttifaqının 2021 yillik Xitoy bilan bo'lgan savdo qizil raqami 30% dan ko'proq oshgan. Yevropa İttifaqı 2021 yili Xitoydan 472 milliard yevro qiymatidagi mal import qilgan. Import miqdori oldingi yilga solishtirganda 25% oshgan. Yevropa İttifaqının Xitoy bilan bo'lgan savdo qizil raqami 2020 yildagiga solishtirganda 37,6% oshib, 249 milliard yevroga yetgan. Turkiya raisi Recep Tayyip Erdoğan bilan Amerika prezidenti Joe Bidenning oktyabrda Italiyaning poytaxti Rimda hosil qilgan kelishimiga asosan Turkiya-Amerika strategik mexanizmi yig'ini Anqarada boshlandi. Turkiya muavin tashqi ishlar ministri bosh elchisi Saudat Önal bilan Amerikaning siyosiy ishlar mas'ul muavin tashqi ishlar ministri Victoria Nuland boshchiligidagi vakillar o'miki Anqarada uchrashdi. Qozog'iston prezidenti Qosim To'qayevning kelar oy Turkiyada rasmiy ziyorati bo'ladiganligi xabar qilindi. Bayonotda To'qayevning prezident Recep Tayyip Erdo'g'an bilan telefonda suhbatlashganligi va ikki rahbarning Ramazonning boshlanganligini tabriklaganligi bayon qilingan. Erdo'g'an bilan To'qayev Turkiya-Qozog'iston munosabati va rayon taraqqiyotini kuchaytirishning qadam bosqichlarini va Rossiya-Ukraina urushiga aloqador masalalarni muzokara qilgan. Ukraina poytaxti Kiyevning Pucha shahrida fuqarolarning jasadi topilgandan keyin Amerika prezidenti Joe Biden Rossiya prezidenti Vladimir Putinni urush jinoyati bilan ayblashga chaqirdi va Rossiyaga yangi jazo yurgizganligini e'lon qildi.